Assalomu alaykum, Greenline'ning hurmatli obunachilari. Точно bunaqa kvartira ko'rmagansizlar. Salkam 2,5 sotuvga qurib bitkazilgan kvartiramizda sotuvda. Yashnobod tumani JK New Life'da 200 kvadrat metr jiloy maydonga ega kvartiramizda sotuvda. Plus 40 kvadrat terrasasi bor. Ko'rsatib sizlarga polnosti tushuntirib beraman. Juda ham yaxshi lokatsiyada joylashgan JK New Life ko'pchilik biladi. Shunday yo'l yuzida. Birinchi xonamizda kuxna, kuxnaning razmeriga ahamiyat beringlar. Daje uchastkalarda ham bunday darajada katta kuxnalar hozirgi paytda qurib bitkazilmayapti. Mana birinchi xonamizda kuxna, stolovaya zona plus kuxna ugalok. Yaxshi texnikalar qo'yilgan, Hofman texnikalaridan havo aylanishiga katta-katta oynalar qoldirib ketilgan, konditsioner, stolovaya zona, televizor. Bemalol bitta katta oila yashashi uchun hamma sharoiti bor. Kvartiramizda 6 ta xona, bu kuxnadan tashqari 6 ta xona plus 3 ta sanuzeli bor. Ikkinchi etajga chiqadigan lestnitsa, eshikdan kirganda garderobni ko'rishingiz mumkin, akkuratni qilib qo'yilgan. Bitta mana bu yerda xona. Bu xonaning ichida mebel yo'q, sababi sotib oladigan odamlar o'zingizlar to'g'ri mo'ljallaysizlar, xohlasangiz. Ofis ilaji spalna zona qilsangiz ham bo'ladi. Qolgan hamma xonamiz mebellar bilan to'ldirilgan. Bu xonamizda birinchi etajga tegishli spalni, stroyni garderob, televizor, konditsioner, lyustralar hammasi tayyor qilingan, plus balkoni bor. Qiziqqanlar kelib ustida bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Keyingi xonamizda zal, kvartiramizning eng chiroyli xonasi desam ham bo'ladi. Bemalol mehmoningizlar kutasizlar, ozgina eshitchilar otda ahamiyat bermaysizlar. Divanlar zona, stol, stul, televizor, konditsioner, lyustralar akkuratni qilib qo'yilgan. Bemalol kak uchastkada mehmon qandoq kutsanglar kuta olasizlar. Katta oyna qoldirilgan. Bu yerda havolar juda ham yaxshi rayonda joylashgan kvartiramiz. Opsiy sanuzel, sanuzelning ham razmeri kattagina. Bu yerda отдельно душевая, висячий унитаз и mana bu yerda kir mashinalar. Ko'rishingiz mumkin, kattagina joy qoldirilgan sanuzel uchun ham. Eshikdan kirganda katta xol, odamning ko'zini juda ham odamning ko'ziga yoqadigan stilda remont qilib bitkazilgan. Bu yerda mana kladovka joylashgan, plus mana sizlarga keyingi etajimizni ko'rsatib o'taman. Keyingi etajimizga chiqqanda chiqayotganda ko'rishingiz mumkin, chiroyli lyustra kartinkalar ilib qo'yilgan. Opsiy sanuzel chiqishimizdan bilan, dushvoylar bilan akkuratni qilib qo'yilgan. Hamma joydan to'g'ri foydalanilgan. Bu yerda mana shkafchikli stroyni garderob. Shunda kiyim bilan kirib yashashga tayyor kvartira qidirayotganlar uchun juda ham zo'r variant. Bu rodichelskiy spalni. Ichida o'zini sanuzeli bilan. Juda ham chiroyli chiqqan. Remont odamni ko'zini charchatmaydigan stilda remont qilib bitkazilgan. Plus 2 ta spalni joylashgan. Bu detskiy xonamiz 2 ta bolaga mo'ljallangan. Mana bu yerda yana bitta spalni. Aytib o'tganimdek, katta oila yashashi uchun hamma sharoit qilingan. Konditsionerlar ko'rishingiz mumkin. Mana sizlarga kvartiramizni katta plusini ko'rsatib o'taman. Terrasa butun shaharga vid ochiladi. Aytib o'tganimdek, havolari juda ham yaxshi. Shunday yo'lning yuzida joylashgan. Pastda opisaniyada nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar.